таk o'rtoqlar assalomu alaykum ikkita narsa haqida gapiramiz bugun bu oqshom bittasi bu o'n ikkinchi maydan keyin yo o'n birinchi maydan keyin cbp one orqali navbat olganlar bor o'n uchinchi o'n to'rtinchi o'n beshinchi o'n yettinchi ishqilib o'n ikkinchidan keyin navbat olganlar bor shular haqida gapiramiz nima bo'lishi mumkin va keyin hakerlar haqida gapiramiz hakerlar bu hozir shunaqa odamlar paydo bo'lgan navbat beruvchi odamlar shular haqida gapiramiz xo'sh birinchi hozir mana savollar уже tushyapti mana youtubeda ham komentda ham yozilyapti o'zimga ham odamlar aloqaga chiqyapti aka biza mana o'n ikkinchi maydan keyin navbat belgilangan xo'sh bizaga qanaqa qoida qonun ishlatiladi degan savollar bo'lyapti bələ bu bu judayam kerakli va muhim savol xo'sh endi men o'zimni fikrimni aytaman nima bo'li, bulu, nima bo'lishini endi bu mani fikrim bu hech qayerda yozilmagan bu mani fikrim o'zimni xulosam nima bo'lishi mumkin mana shu 12 maydan keyin navbat belgilangan odamlar uchun xo'sh e, uh, qaranglar hozir bizda qog'ozda e, nima bor Mana bu yozilgan aytilgan nima bor bitta narsa bor o'n no, ikkinchi maydan keyin noqonuniy o'tmanglar degan gap bor buni ham yozilgan ham aytilgan ham videolar chiqargan nechta nima mana shunaqa bizga hammani ogohlantiruvchi qayta qayta aytilgan noqonuniy o'tmanglar noqonuniy o'tmanglar faqat qonuniy kelinglar yo biz aytgan joyga borib o'tinglar yo mana bu cbp one ilovasi orqali o'tinglar degan gapni qayta qayta aytyapti xo'sh hozir momentda bizada mana shu ikkita punkti bo adresi bormi yo'q yo'q adresi yo'q joyi yo'q to'g'rimi shuning uchun masalan o'n ikkinchi maydan keyin o'n birinchi maydan keyin navbat belgilagan odamlarga agar kelsa chegaraga aytishi mumkinmi e kechirasizlar endi hozir biza ikkita punkt ochdik yo e, ochmoqchi shu yoqqa boringlar deb qaytaradimi qaytarmasligi kerak bu mantiqqa to'g'ri kelmaydi to'g'rimi chunki na adres yo'q hech narsa yo'q shuning uchun navbat paytda shu cbp one orqali siz navbat olgan bo'lsangiz shu navbatda suhbat bo'ladimi bo'lmaydimi ishqilib sizni qabul qilishi kerak navbatsiz qo'yadimi yo e, suhbatsiz qo'yadimi suhbat yo suhbat bilan qo'yadimi buni vaqt ko'rsatadi to'g'rimi endi yana ikkinchi moment bor ikkinchi moment bular nima degani edi bu narsa lekin aytildiyu mana shu ikkinchi qoida qonun lekin ogohlantirish bo'lgani yo'q endi ikkinchi qonun qanaqa kim agar boshqa davlatdan boshpana so'ramagan bo'lsa biza qaytaramiz deb aytdi de. aytdi de. yoqayta qaytaramiz deb aytdi de, to'g'rimi o no, aytdi emas biza shu qaytarmoqchimiz shunaqa qonun qoida chiqaramiz deb aytdi de. en mana bu eng muhim joyi shunaqa qoida qonun chiqaramiz chiqarmoqchi chiqarmoqchimiz deb aytdi lekin sizlar bizani shu sbivan orqali kelsalaring yoki boshqa punktlarga borsalaring biza aytgan punktlarga agar boshqa davlatdan boshpana so'ramagan bo'lsalaring bizlar sizlarni qaytarib yuboramiz degan gap yo'q biza shunaqa qoida qonun chiqarmoqchi chiqaramiz deb aytib kelyapti lekin уже qildik уже mana shu yuz foiz o'n ikkinchi maydan mana shu bo'ldi ana shu qoida qonun ishlaydi degan aniq ma'lumot yo'q kelajakda biza shunaqa qilamiz o'n ikkinchi maydan keyin shunaqa planlarimiz shunaqa niyatlarimiz bor degan lekin aniq o'n ikkinchi may bo'ldimi bo'ldi mana shunaqa bo'ladi degan gap yo'q nima bizada bor bular qayta qayta aytilgan narsa o'n ikkinchi maydan keyin yo o'n birinchi maydan keyin noqonuniy o'tmanglar noqonuniy o'tgan odamni biza deport qilamiz degan gapni qayta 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 aytyapti xo'sh shuning uchun man o'ylaymanki qisqa qilibgina aytganda agar siz CB, cbp one orqali navbat olgan bo'lsangiz o'n ikkinchi maydan keyin endi bu navbatni sizlar hozir belgilangan lekin navbat bilasizlar ikki uch haftadan keyin ha? kuni mana shu kunga lekin sizlar hali o'n ikkinchi maydan oldin уже navbatlarni olgan lekin kelajakda to'g'rimi shuning uchun bunaqa odamlarga muammo bo'lmasligi kerak deb man shaxsan shunaqa o'ylayman qoida qonunlar bor bittasi aniq bor mana bu narsani qilma degan yana ikkinchisi bor ha mana shuni qilmaslik kerak qilmanglar e, lekin biza e, nima aniq kun tochka nimalari yo'q soati kuni oyi yo'q ham buzaqa shunaqa qilamiz degan gap bor lekin noqonuniy kirsalaring deport qilamiz deb qayta qayta aytdi shuning uchun endi bu man endi bularni gapi bo'yicha bu endi mana bularni yozgan gapi qo'yilgan videolari bo'yicha agar tahlil qilsak shunaqa shuning uchun man o'ylaymanki agar siz navbat oldingizmi bunda nima bo'lishi kerak emas muammo bo'lmasligi kerak lekin har narsa bo'lishi mumkin har narsa bo'lishi mumkin bular kelib o'zini fikrini ham o'zgartirishi mumkinmi albatta mumkin mana o'n ikkinchi o'n uchinchi kunda o'n ikki o'n uchinchi maydan keyin siz suhbat e, navbat belgilangansiz siz borasiz aytishi mumkin ha kechirasizlar endi qoida qonun qoida qonun boshqa endi masalan guatemalaga bor kolumbiyaga e, bor yo masalan mayli guatemala kolumbiya bo'lmasa ham uh, san boshqa joydan nima so'radingmi borib birinchi so'ra keyin kel deyishi ham mumkinmi mumkin lekin man o'ylaymanki bunaqa bunaqa vaziyat bunaqa holatlar bunaqa bo'lishi kamdan kam deb o'ylayman bunaqa bo'lmasligiga ishonaman и o'ylaymanki bo'lmaydi lekin man aqsh davlati emas man immigratsiya xo'ja emas mana bizada ba'zi kommentchilar borku shunaqa gapiradiki u shu immigratsiyani yo boshlig'i yo baydenni o'ng qo'li gapirnib gapiradi maslahatni beradi endi hakerlar haqida gapiraylik hakerlar endi man ba'zi manaqa kommentchilar bor negativchilara meksikada o'tirib yozadi negativlarni man nimaga bunaqa bunaqa qiladi nimaga bu odamlarga давай kelinglar давай men olib beraman suhbat olib beraman olib beraman deydi deb man o'zim shunga hayron da man Hak? nimaga bular bunaqa da'vat qiladi nimaga bu odamlarni masalan to'g'ri ma'lumotni bermaydi biladi hamma ma'lumotni bular hamma ma'lumotni biladi bular lekin bermaydi наоборот давай давай deydi nimaga desam chunki bular har bitta odamga navbat olib berish uchun bir yarim ming dollar pul olarekan bir yarim ming dollar bitta navbat olish uchun lekin u nima gapi chiqqan bular xakerlar hech qanaqa xaker pа haker emas bular просто bizani odamlarimiz ingliz tilini bilmaydimi qoida qonunni bilmaydi keyin telefonni famiga bormaydi uning uchun telefon yaxshi bo'lishi kerak ikkinchidan internet yaxshi bo'lishi kerak odam ko'p kiryapti mana hozir agar grien kartani nima qilsak misol olib opke, keltirsak mana grien carta yutug'i chiqqanda birinchi kun birinchi soatlar hamma ham kirolmaydi hammaham kirolmaydi shu orqama orqa nima qilish kerak kodni tekshirib kodni kirgizib orqam orqa shunaqa bo'ladi odamlar kirolmaydi ba'zilar shunaqa bo'ladi kiradi chunki interneti yaxshi yo telefoni yaxshi sвязь yaxshi shu shuning uchun hozir mana bu navbat olishda ham hech qanaqa hakerlik bu yerda yo'l ketmayapti hech qanaqa hakerlik prosta telefoni yaxshi interneti yaxshi odamlarimiz shu endi bir yarim ming dollar bergancha hakerlarga ha, telefon olmaysanmi o'zingga iphone bir mingga bir ming yarim mingga o'zingga qoladi endi shu odamlar shuni ham bilmaydida mana bu yeqda meksika o'tirib olib o'zimizni odamlarimiz qo'pol qilib aytganda o'zimizni odamimizni o'taryapti e bir yarim ming ham olasanmi noinsof bitta qildirib berish uchun bitta navbat olib berish uchun qo'lingdan nima keldi nima nima qilyapsan san ha mayli endi ishqilib mana shunaqa gaplar o'rtoqlar yana yangiliklar bo'lsa qo'yaman shunaqa bironta yangilik chiqdimi сразу qo'yaman чтоб hamma xabardor bo'lsin qani nima bo'lyapti nima qilyapti особенно mana hozirже odamlarimizni bilamiz kim 13 uchinchiga kiradi kim 14 to'rtinchiga kiradi qani ko'ramiz qani ularga nima bo'ladi ularga nima deydi kimni kirgizadi kimni kirgizmaydi вообще qanaqa jarayon bo'ladi hozircha mana shunaqa gaplar o'rtoqlar sog' salomat bo'linglar